bugun tunda kelarmish bahor. Derazangdan mo'ralab asta, gul yuzingdan bo'lib shikasta. Uzun qishga siltab qo'lini, ham qalbingdan boshlab yo'lini. 9 oyki elarmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Qoruvimizni suvga g'arq qilib, izg'irinni butkul tark qilib, eshitgandek mening nolamni, guldastaga o'rab olamni. Tushda boshing silarmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Go'zallikni eltib jahonga, sano aytib har o'tgan onga. Jamolingga bo'lib mahliyo, istirangdan olguncha ziyo. Azal yaratganda Xudo, shirin so'zga joni fido. Ayoldir u, ayoldir u. Orzusidan kechib goho, yori uchun qilgan vafo. Ayoldir u, ayoldir u. Yo'g'iga ham ko'nib ketgan, ro'zg'orini mahkam tutgan. Ayoldir u, ayoldir u. O'zi yetmay murodiga, farzandidan umid kutgan. Ayoldir u, ayol aziz, muqaddasdir, nozik xilqat, hech shubhasiz. Ona zamin gapidir siz, siz ham ulug', siz ham aziz. Ayol aziz, muqaddas ayol. Ayol aziz, muqaddasdir, olam ichra olamdir siz. Onam, qizim, jonim, og'am, yorimdir siz, yo singlimsiz. Ayol aziz, muqaddas ayol. Tadbirimizni rasman ochib berish uchun navbatni Bekobod tumani hokimi Do'stbekov Shuhrat Begimqulovga beramiz. Marhamat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli opa-singillar, ustozlar, onalar. Bekobodda yurtga tanitgan opaxonlar, umuman aytganda o'qituvchilarimiz, obodonlashtirish, fermer ayollarimiz, hammanglarni xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan tabriklayman. Uylaringda qut baraka, ishlaringga rivoj. Sizlar bilan har doim faxrlanamiz. Sizlar bilan har doim biz ham nafasmiz. Biz jamoamiz bilan sizlarni yana bir bor tabriklaymiz. Aylanır adırga
ixtisoslashtirilgan maktab direktori Do'smatova Nazarxonova bo'laman. Bekobod tumanida butun O'zbekistondagi kabi 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kuni juda ham ko'tarinki ruhda o'tmoqda. Buning uchun avvalo Bekobod tuman hokimligiga, shaxsan Shuhrat Begim Quluchiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bayram shukuhi, ko'tarinkilik butun tumanni qamrab olgan, bayram munosabati bilan yozilgan dasturxonda chiroyli tadbir, chiroyli kuy-qo'shiqlar qurshovida maza qilib hordiq chiqardik. Allohga shukr, mana bizlar e'tiborga olganchim, mana hozir bayramda shunchalik xursandmanki, tasavvur ham qilib bera olmayman xursandligimdan. Allohga shukr, bizni e'tiborga olganchi rahmat, hammalaringizga rahmat. Bayramlar bilan tabriklayotgan uchun. Ayol aziz, muqaddasdir, nozik xilqat hech shubhasiz. Ona zamin kabidirsiz, siz ham ulug'siz ham aziz. Ayol aziz, muqaddas ayol. Ayol aziz, muqaddasdir, olam ichra olamdir siz. Onam qizim, jonim og'am, yorimdasiz, yo singlimsiz. Ayol aziz, muqaddas ayol. Mingta tashvish o'yi bor, yuragini kuydirgan shirin xayollarga mas, hasratga to'lgan